Dehqonni o'zidan Jentrani zo'ridan minaman deganlarga 2023, пробег i 39 ming, to'rtta yumshoq baloni, ichki salonlarni ko'rsatamiz. Chizig'i ham yo'q ekan, рихтовка si ham yo'q ekan. 725 magnitofon, kolonkalarigacha bor. O'zinglar ko'rib baho berasizlar. Mashina o'ta ideal minilgan. Umuman odam haligi urintirmasdan mingan. Orqalari поколение Метан deyapti. Yangi qo'yib qo'yganman, заводской dan qo'yganman ukam deyapti. Haligi hani hunisdan emas deyapti. Mana. Bu tomondan ko'rinishlari. Xohlasa gen, xohlasa оформление deyapti. Mana motorlar umuman ochilmagan. Chang holatda, родной holatda turibdi. Hoji bobo, puli nech pul endi bo'ladigan qilib ayting. Nima deyman endi? 10 mingdan qancha tushib berasiz? 97 ga bo'lsa sotib yuboraman. 9700 dollar bo'lsa shunda berib yuboraman deyapti. Mashina nomer bilan Genrani ham chiqar ekan, оформление ham qilmaysizlar ekan. Telefon raqamingizni aytib yuboring, Hoji bobo. 93lik. 93lik 411 411 30 30 59. 59 ga telefon qilaverasizlar, O'rta Sharxonni mashinasi.